زي مدلينا على سكة نور وسعادة وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة فيها محبة وخير وسلام رحمة من المولى تعالى كل حيوان معجزة حكايات كتير عبر وعظة تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها مهروبة لينا الأمثلة سهلة وبسيطة المسألة حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة يا ناس على بعضها Yigirma ikkinchi qism. Sulaymon alayhissalom va yer mahluqi. Birinchi voqea. Qishning uzun kechalarida eng zo'r narsa issiq choyni ichib ko'rpaga o'ranib yotishdi. Alhamdulillah. Bu qachon sindi? Yog'ochi ham eskiribdi-da. Belim og'riyapti. Mana u nima ekan? Obba seni. Yog'ochni yegan qirchumoli senmisan? Bo'ldi, tushunarli. Buni qara-ya, kichkinagina bo'lib, axir meni yiqitibsan-da. Hozir senga ko'rsatib qo'yaman. Voy, tura olmayapman. Qiyomat kuni Allohning huzurida turgan paytimda sen hozir qo'limda turganingdan ham kuchsizroq bo'laman. Mayli, bora qol. Men seni kechirdim. O'sha yog'ochni oxirigacha yeb bitirarkansan-da baribir. Mayli. Xudo senga shunda rizq qilib bergan bo'lsa, nima ham qilardik? Sulaymon alayhissalomning mihrobiga kirib, muhim sirni ochgan yer mahluqini eslatib yubording. Uni voqeasini bilasanmi? Bo'la qolinglar, nega ish kechikyapti? Yo'q, kechikkani yo'q, biz tinmasdan yer osti yo'lini qaziyapmiz. Bu yerdan 600 mingta chumoli o'tishi kerak. Tezroq bo'linglar. Tezroq. Xo'p, bo'ladi, raisa xonim. Yo'lni chidamliligini tekshirdingizmi? Qumni ustiga yana qo'shimcha so'lak to'kishimiz kerak. Shunda qoyadek mustahkam bo'ladi. Havo aylanish tizimichi? 10 millionta chumoliga yetadi. Shunaqami? Zo'r. Nima ovozi bu? 600 mingta qirchumoli yetib keldimi? Yo'q, yo'q. Bu boshqa narsani ovozi. Yerda odam yurayotganga o'xshaydi. Unda yaxshi. Bahonada yer osti yo'lining chidamliligini tekshirib olamiz. Bo'pti, ketdik, ishlaylik. Gaplashib ko'p vaqt yo'qotib qo'ydik. Salqinda sal dam olishim kerak-ku. Nimaga u yoqdan bu yoqqa borib kelyapsan? O'ylayapman. Nimani o'ylayapsan? Nima ish qilish kerakligini o'ylayapman. Hamma ishing barbod bo'ldi. Jinlar bizni kuchimizni olib qo'yib, podshoh Sulaymonning xizmatini qilyapti. Shuning uchun menga o'xshaganlar ish topolmayapti. Bo'pti, bu yoqqa kel. Mana bu ovqatdan ol. Menga tuz berib yuboringlar. Mana yegulik. Bu nima ekan, a?
yeding o'zi? Anavi oqtoshdan yedim. Tusku Farisiya, nega yeding? Nima bu deb so'ramaysan oldin? Qayoqdan bilay, yeb ko'ray debman-da. Ha, ana tabib keldi. Ertalab nima yeganding? Tuz zarrasini yebdi. Abba, chatoq-ku. Nega yeding tuzni? Yog'ochdan boshqa narsa ham yeb ko'ray debman-da, men ahmoq. To'ppa to'g'ri. G'irt ahmoqlik bu. Sen qirchumolisan, faqat yog'och yeyishing kerak. Oshqozonim tuzni hazm qilolmaydi-yu. Yog'ochni qanaq qilib hazm qiladi? Chunki qorningda yog'ochni hazm qila oladigan bakteriyalar bor. Bakteriya? Nima u? Bakteriya ko'zga ko'rinmaydigan mayda mavjudot. Inson oyog'ini ostiga qarab qirchumolini ko'rmaganday, biz ham ularni ko'rmaymiz. Inson Alloh taolo aql degan ne'mat berib, ikrom qilgan buyuk mahluqot. Inson haqida gapiryapsizmi? Albatta u o'zidek buyuk narsalar haqida o'ylayotgan bo'lsa kerak. Yo'q, hammasi ham unday o'ylayvermas ekan. Bo'pti. Sen dam olishing kerak. Yog'ochdan boshqa hech narsa yemagin. Sizlarga qaynoq ichimlik tayyorlab beraman. Ana u devordagi olovni soyasiga qaranglar. Buncha qo'rqinchli. Jin rasmiga o'xshar ekan. Jinlarni ko'rganmisan o'zi? Men emasu, lekin ko'rgan tanishlarim bor. Bekor aytibdi o'shalar. Jin odamlarga aslo ko'rinmaydi. Uni Sulaymon payg'ambardan boshqa hech kim ko'ra olmaydi. Yo'q, ular bor gapni aytgan. Ajoyib narsalarni aytib bergan menga. Nimani aytib bergan? Jinlar g'aybni biladi degan. Bo'lmagan gap bu. G'aybni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Qo'yinglar, ular bilan nima ishimiz bor? G'aybni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Buni biz kichkina chumolilar ham bilamiz-ku. Qanday qilib insonlar shu oddiy narsani bilmaydi? Bo'ldi, jinlarni gapiravermanglar, men qo'rqib ketyapman. Bo'pti, men yotib uxlayman, uyqum keldi. Men ham uxlayman. Tezroq bo'linglar! Tezroq! Shoshmanglar! Tezroq! Ehtiyot bo'lib, shoshilmasdan, tezda yer osti yo'liga tushinglar. Bunga jim qarab turib bo'lmaydi axir. Ketdik, Farisiya, yura qol. Buni jinlar qildi. Ular bizdan g'azablanib, uyimizga o't qo'yib yuborishdi. Odamlar nima deyotganini eshitdingmi? Qo'ysang-chi bo'lmagan gaplarni. Sulaymon bekor turganimizni bilib qolsa, hammamizni birma-bir jazolaydi. Odamlar bizni g'aybni biladi deb o'ylar ekan. Voy, tavba qildim-ey. Balki g'aybni bilishimizni bilmasdan bilarmiz. Nima deding? Nimalar deyapsan o'zingdan o'zing? Aytmoqchimanki, balki ba'zi jinlar bilsa kerak g'aybni. Buni bilmadim. Men suv ostiga sho'ng'ib, durumar jonlar olib chiqdim, hojam. Oh, g'avvoz jin, menga qara. Ba'zi jinlarga o'xshab, g'aybni bilasanmi sen? Yo'q, men boshqa jinlardaqa oddiy jinman. Ular nimani bilishsa, men ham faqat shuni bilaman. Bo'pti, men suv ostiga ketdim. Ana bu daladagi eski uyni yonganini siz eshitdingizmi? Ha, eshitdim. O'sha uyda jin yasharkanmishmi? Ishchilar uni bezovta qilgan ekan, jahli chiqib hamma yoqqa o't qo'yib yuboribdi. Alloh aql berib aziz qilgan inson ham shunaqa fikrlaydimi, a? Juda g'alati-ku. Bu xato fikrni to'g'irlashimiz kerak. Qanday to'g'irlaysan, Farisiya? Axir sen oddiy qirchimoli bo'lsang. Shunisi yomonda. Yomg'ir yog'yapti.
ketdik. Mana bu chodirning orqasiga bekinamiz. Rosa yomon yog'di-ku, a? Osmon yig'layotganga o'xshaydi. Boshqa pana joy topmasak, hozir o'zimiz yig'lay qolamiz. Ichkariga kiradigan biror teshik yo'q-ku. Devordan oshib tushaylik. Oshib bo'lmaydi. Oltindan qilingan, usti rosa silliq. Devorlari oltindanmi? Oho, kimning uyi bu? Uy emas, qasr-ku bu. Tezroq kiradigan joy topaylik. Bu yerda gap sotib turaversak, barchamiz cho'kib ketamiz axir. Devorga tushgan har bir tomchi bizga qarab kelyapti. Menga qaranglar. Agar shu yerda hammamiz gap sotib turaversak, cho'kib ketishimiz aniq. Ha, to'g'ri aytasan. Ketdik. Devorga chiqib, derazani tagidagi teshikdan kiramiz. Lekin yiqilsak, hammamiz cho'kib olamiz. Bu yerda tursak ham baribir olamiz. Undan ko'ra urinib ko'raylik. Hoy, shoshmanglar. Sulaymon alayhissalomning mehroblari-ku. Voy yo'g'ay, rostanmi? Ha, ana. Hassaga suyanib o'tiribdilar. Namoz o'qiyaptilar shekilli. Yoki tafakkur qilib o'tiribdilar. U qanday go'zal va sharafli. Kirishga ruxsat so'raymizmi? Esing joydami? Biz jumoli bo'lsak, bu ibodat qilinadigan joy. Qaranglar, mehrobga quyosh nuri tushyapti. Ey, Xudoga shukr, yomg'ir to'xtadi-ya. Ketdik, qaytamizmi? To'xtanglar. Yo, Xudo, farsiga tushib ketdi. Uni tashlab ketamizmi? Qo'limizda nima ham kelardi? Qutqarishga harakat qilib ko'raylik. Tushsak biz ham o'lib ketamiz. Mingta chumoli shuna qilib o'lib ketadi-ku. Xudo nesha ekan-da. Qayerdaman? Yer mahluqi Sulaymon alayhissalomning mehrobiga tushib ketganini tushunib, sekin u zotga yaqinroq bordi. Assalomu alaykum, payg'ambar, podshoh Sulaymon Hakim. Men oddiy chumoliman. Bu yerga bilmay yiqilib tushdim. Iltimos, meni kechiring. Sizdan uzr so'rayman. Eshik qayerdaligini aytsangiz, men o'zim chiqib ketaman. Namoz o'qiyotgan bo'lsalar kerak. Endi bu yerdan qanday qilib chiqib ketaman? Hamma yoq oltin, kumush, qimmatbaho toshlardan ekan. Lekin hech qaysisi menga qiziqmas. Ularni yeb bo'lmaydi. Shu payt u Sulaymon alayhissalom suyanib turgan hassani ko'rib qoldi. Bu yerda yog'ochdan yasalgan narsa faqat shu edi. Farisiyani esa rosa qorni och edi. Hojam, Sulaymon Hakim. Mening qornim och. Tushlik vaqti bo'ldi. Nonushta ham qilmaganman. Xonangizda hassangizdan boshqa yog'och yo'q ekan. Nima qilay? Allohning payg'ambariga tegishli hassani yesam odobsizlik bo'lmaydimi? Men yana bir kun chidayman ochlikka. Ammo Sulaymon alayhissalom javob qilmadilar. Tun o'tib, tong otdi hamki, u zot qimirlamay turaverdilar. Ochimdan o'lib ketamanmikin? Endi nima qilaman? O'lim? Nega? Hojam indamayaptilar. Lablari oppoq, ranglari o'chgan. Kechadan beri umuman qimirlamayaptilar. Vafot etdilarmikin? Demak, yer mahluqi Alloh unga o'rgatganidek uzoq ibodat qilib tasbih aytdi. Sizga Allohning salomi va salovati bo'lsin, ey buyuk payg'ambar. Hayotingiz ham, vafotingiz ham buyuk bo'ldi. Keyin u hassaga yaqinroq keldi, chunki yog'och Alloh unga bergan rizq edi. Ey, to'xtamay ishlanglar. Bo'lmasa, Sulaymon podshoh jazolaydi hammamizni. Sekin. Podshoh hammasini ko'rib, eshitib turibdi-ku. Necha kundan beri qimirlamay bizni kuzatib turibdi.
Ya? Bu nimani ovozi? Qara. Sulaymon payg'ambar. Hushidan ketdimi? Yo'q, vafot etdi. Shuncha kundan beri o'lgan ekan-ku, birortamiz bilmabmiz-da. Agar hassasini mana bu maxluq yemaganida hali ham bilmagan bo'lardik. Ya, endi ishlamasak ham bo'laveradimi? Ishlash? Endi hech kim bizni jazolamaydi desang-chi? Endi qutuldik. Xohlagan joyimizga bora olamiz. Ketdik, ketdik. Demak, biz jinlar g'ayibni bilmas ekanmiz. Ko'zimiz ko'rib turgan narsani ham tushunolmas ekanmiz. Alloh bizga buni mana shu kichkinagina maxluq bilan bildirib qo'ydi. Xudoga shukr, eson-omon qaytib kelibsan. Oh, hech qachon esdan chiqmaydigan ishlar bo'ldi. Dunyodagi hamma narsa yo'q bo'ladi. Faqat Alloh abadiy qoladi. Lekin sen orzularingga erishding, Farisiya. Qaysi orzuimga? G'aybni Allohdan boshqa hech kim bilmasligini hamma bilsa der eding-ku. Mana endi buni hamma biladigan bo'ldi. To'g'rimi? Ha, azizam. Alhamdulillah. Kichkinagina qirchimolini deb bu haqiqatni hamma bildi. Jinlar g'aybni bilmaydi. Alloh meni sababchi qilib, hassa yiqilmaguncha jinlar Sulaymon alayhisalomni vafot etganini bilishmadi. Menday ko'zga ko'rinmas narsa buyuk payg'ambar suyanib turgan hassani yediya. Mehribon, rahimli Allohning ismi ila biz Sulaymonga o'limni hukm qildik. Uning hassasini yegan yog'och qurti tufayligina jinlar uning vafot etganini bilishdi. U yiqilgandan keyingina jinlar, agar biz g'aybni bilsak, bunday xorlovchi azobda qolmagan bo'lar edik, deyishdi. Saba surasi 14. oyat. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Alloh taolo ko'zga zo'rg'a ko'rinadigan yer maxluqini sabab qilib, buyuk payg'ambar Sulaymon podshohning vafot etganini bildirdi. Sulaymon alayhissalomning saltanatiga eng katta, eng kuchli maxluqotlar yordam berishardi. Lekin ular eng kichik, eng oddiy maxluqot bilgan narsani bilishmadi. Beradigan ham, oladigan ham Alloh taolodir. Saltanatni beradigan ham, undan mahrum qiladigan ham Alloh taolodir. Hamma narsaning boshlanishini, hamma narsaning tugashini belgilab qo'ygan ham Alloh taolodir. 22-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalandi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Zulxumor Mo'minova, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'stmatov, Nuriddin Do'stbekov, Xulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharofiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Kumush O'ktamova, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazar. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Rahmatulloh Jo'raboyev, Oltinbek Ubaytov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.